Demak, assalomu alaykum do'stlar. Alo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Marhamat, tomosha qiling. Bir holatda qancha vaqt turishingiz mumkin? Ehtimol bir necha daqiqadan so'ng mushaklarda qon yurishmay boshlaydi. Bu esa og'riqqa olib keladi. Ehtimol bunday holat bilan ko'pchiligimiz duch kelganmiz. Ya'ni noqulay holatda uxlab qolib, keyin esa ertalab turganda qimirlamay qolganmiz. Ammo dunyoda 40 yildan ortiq vaqtdan beri o'z pozitsiyasini o'zgartirmagan va u hali ham tirik bo'lgan odam bor. Tanishing. Bu kishining ismi Sadhu Amar Bharati. 1973 yilgacha Sadhu ikkala qo'lidan ham muvaffaqiyatli foydalangan. Aytishlaricha, u juda oddiy hayot kechirgan. Xotini va 3 farzandi ham bo'lgan. Umuman olganda Sadhu hindistonlik oddiy bir odam bo'lgan. Lekin bir kuni u o'zini diniga bag'ishlashga qaror qildi va Sadhu Hindiston yo'llari bo'ylab yurdi va bir necha yil yurgandan so'ng u o'ng qo'lini yuqoriga ko'tarib, pastga tushurmaslikka qasam ichdi. O'shandan beri Sadhu o'ng qo'lini biror marta pastga tushurmagan. 10 yil davomida qo'l butunlay qurib qoldi va teriga o'ralgan suyaklarga o'xshab qoldi ko'rib turganingizdek. Ushbu o'ralgan narsalar esa tirnoqlardir. Agar tirnoqlarni o'z vaqtida ololmasa, mana shunday bo'ladi. Avvaliga Sadhu tanasining og'rig'idan juda ko'p aziyat chekardi. Endi esa dardini his qilmagan holda bemalol yuradi. Bugungi mavzuimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha.